Davom etamiz. O'z Expo markaz milliy ko'rgazmalar majmuasida qurilish sanoatidagi yirik UzBuild 2022 xalqaro ko'rgazmasi o'z ishini boshladi. Tadbirda mahalliy va xorijiy ishlab chiqaruvchilarning ilg'or tajriba va texnologiyalari namoyish etilyapti. Ko'rgazmaning dastlabki kun tafsilotlari hozirgi lavhamizda. UzBuild 2022 yana bir bor professionallarga keng ekspozitsiyalar, qurilish materiallari va texnologiyalari assortimentini taqdim etadi. Mana shu maydonda 19 davlatdan kelgan 180 dan ortiq kompaniyalar o'z mahsulotlarini namoyish etish jarayonlarini boshlashdi. Qurilish sanoati bugun O'zbekiston iqtisodiyotida ustuvor tarmoqlardan qaysiki o'sish sur'atlarini qattiq cheklov choralari davomida ham barqaror ko'rsatib borgan. Bunga asos ham borasida mamlakatda jadallik bilan ketayotgan qurilish jarayonlari o'z-o'zidan qurilish materiallariga bo'lgan talabni oshirishi, bunga javoban ishlab chiqarish hajmini ko'paytirish, sohaga investitsiyalarni jalb qilish maqsadida davlat miqyosida ko'rilgan choralar. Qo'yingki, bir-biriga bog'liq tadrijiy harakatlar. Raqamlarga e'tibor bering. 2021 yilda qurilish sanoatida 24.2 trillion so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarildi. 2022 yilda bu ko'rsatkichni 27.6 trillion so'mga yetkazish rejada bor. UzBuild 2022 23-chi xalqaro qurilish sanoati ko'rgazmasi yurtimizning qurilish sanoatidagi bugungi imkonlari, salohiyatini namoyon qilish uchun muhim maydon. Bunday ko'rgazmalarni o'tkazishda mamlakatimizda ishlab chiqarilgan qurilish materiallarining eksport ko'lamini yanada kengaytirish va yangi turdagi qurilish materiallarini ishlab chiqarish va yangi texnologiyani o'zlashtirishda bunday ko'rgazmalarning ahamiyati juda katta va o'rni katta deb o'ylayman. Avstriya, Buyuk Britaniya, Germaniya, Eron, Ispaniya, Italiya, Turkiya, Qozog'iston, Xitoy, Rossiya kabi dunyoning 19 davlati 180 dan ortiq brend 6800 kvadrat metr maydonda zamonaviy qurilish va pardozlash materiallari, me'morlik va interyer dizayni sohasidagi eng so'nggi yutuqlarini havola etishmoqda. Ishtirok etayotgan mahalliy ishlab chiqaruvchi korxonalar soni 33 ta. Prezidentimiz tashabbuslari bilan 2019 yilda Texnopark ko'p tarmoqli ishlab chiqarish korxonasini ochilgan. Shu korxonamizni mahsulotlarini UzBuild bugungi ko'rgazmada namoyish qilamiz. Bu namoyishning qulay taraflaridan bittasi yangidan yangi xaridorlar, yangidan yangi mijozlar bilan ishlaymiz. Undan tashqari yangi shartnomalar, qo'shni davlatlardan mehmonlar kelishyapti. Mana bugun Qozog'istondan mehmonlar kelishdi. Bizani suv ichish tizimimizga juda ham qiziqishdi. Bu ko'rgazmadagi ishtirokimizdan yangi ko'proq xaridorlar, mijozlar, yangi kelishuvlarni kutamiz. Har standning o'z xaridori bor. Muhimi bu yerda turgan hech bir mahsulot shunchaki emas, katta qiziqish bilan o'rganilmoqda. Mehmonlar e'tiborini eng ko'p tortgan sektor metal, yog'och, kompozit tuzilmalari, tom yopish materiallari, tosh bo'yoqlar, keramika kabi tashqi va ichki pardozlash mahsulotlari sektori. Ko'rgazmada debyut davlat Hindistondan keltirilgan tashqi pardoz materiallari ham shular jumlasidan. The exhibition is really good. I have seen so many different brands here. Ko'rgazma juda ajoyib o'tmoqda. Rang-barang stendlar, mahalliy ishlab chiqaruvchilar mahsulotlari menda katta taassurot qoldirdi. Bizni juda yaxshi qabul qilishdi. Taassurotlarim ko'p. O'zbekiston shiddat bilan o'zgaryapti. Shaharlar qiyofasi ham. Bu o'z-o'zidan qurilish materiallariga bo'lgan talabni oshiradi. Umid qilamanki, bu bozorda biz keltirgan mahsulotlarga ham o'rin topiladi. Keramik bezash mahsulotlarini olib kelganmiz. Balki shu yerdan yangi hamkorlar toparmiz. Ko'rgazma ish dasturi doirasida shuningdek 3-chi xalqaro qurilish sanoati anjumani ICC 2022 bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Davlat tuzilmalari, tegishli uyushmalar, qurilish bozori mutaxassislarini sanoatning dolzarb tendensiyalar muhokamasi atrofida birlashtiruvchi anjuman mavzusi kelajakning bugungi ko'rinishi, yangi O'zbekiston qurilishi, islohotlar va o'zgarish davri. Unda qator mamlakatlardan 18 ta ma'ruzachi ishtirok etishi kutilyapti. Ko'rgazma o'z ishini 4 mart kuniga qadar davom ettiradi.